Assalomu alaykum, obunachilar. Yana navbatdagi pritsepimiz sotildi. Bugungi sanaga esa 2025-yil 1 may kuni mol pritsepimiz 160 ga 260 bo'ldi. Borti balandligi 50 sm, решёткасы 70 bo'ldi. Poldan 120 bo'ldi. Mol minadigan nimalari bor. Buni размер i 160 260 bo'ldi, bir мостик bo'ldi. Bu Xorazm viloyati Qo'shko'pir, Qo'shko'pir tumanidan ketdimi? Брат, ma'qul bo'ldimi pritsep? Ha? Hammasini qilib berdikmi? Парковка, электромонтаж i. Sizni tabriklaymiz. Keyin shamol yaxshi kunlarda ishladingiz. Necha so'm oldingiz buni? 11. 11 millionga berdik. Mana to'rt tarafi ham romlari швеллер bo'ldi. Bortning balandligi 50 sm, yana resorlar baquvvat, 76 lik буровой torvala bilan, стремянка российский, 15 lik лафетный balonlar bilan. Bu yerda yana бирка si, bu yerda kuzov nomeri, 1 tonna 400 lik замок lar bilan, zanjirlar bilan, заводской Nexia 3 заводской парковка bilan o'rnatib berdik. Kimga shunday pritseplar kerak bo'lsa, ekranda telefon nomerlarimizni qo'yamiz, murojaat qilaverasizlar. Bu yerda oldin mol timish chiqib turadiganlar ham bor. Заказ bilan ham ishlab beramiz, tayyor pritseplarimiz ham bor. Murojaat qilaverasizlar, ekranda telefon nomerlarimizni qo'yamiz. Mana bu yerda telefon nomerlarimiz ham bor. Har xil turda pritseplarimiz bor. Polin qalinligi 3,5 sm bo'ldi. To'rt taraf ham швеллер bo'ldi. Bu Xorazm viloyati Qo'shko'pir tumanida berdi. Kimga shunday pritseplar kerak bo'lsa, ekranda telefon nomerlarimizni qo'yamiz, murojaat qilaverasizlar. Har xil turda pritseplarimiz bor. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, layk bosib qo'llab-quvvatlab turasizlar.